yoshlar o'sib kelyapti. Ular Qo'qonda, Farg'onada, O'zbekistonda ishlashadi. 10 marta chertib, 1 marta sinab ish qilsak mukammal. O'shanda xalqimiz ergashadi, ishonadi, inonadi va ishlarimiz bardavomligi davom etadi. Marg'ilonga kirmay o'tsa bo'ladimi? Sizlar bilan ko'rishmasdan. Sovuq suv bormi? Farzonaxon. Ilohim tanijoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. 7 yilda viloyatda katta o'zgarishlar bo'ldi. Yo'l, suv, yer, uy-joy, ta'lim, tibbiyotda islohotlarimizni odamlarimiz albatta ko'rayapti. Lekin zamon shiddat bilan o'zgaryapti. Talab oshib boryapti. Raqobat kuchayib boryapti. Har bir kunimiz oltinga teng.